Akalar, Lacetti'da Gentra qilinganini ko'ringlarchi. Mashina 2009 ekan. Xo'p, pozitsiyasi 3 mi? Uchinchi paytda Gentra qilingan to'liq. To'liq Gentra qilingan. Xo'p, 2009, 272 ming yurgan mashina. 6200 kam bor deyapti. Metan gazlari bor. Bu 6200 kam bor deyaveradi. Hozir xudo xolasa tushirib chiroyli narxda qilamiz. 1.8 motor, ABSlari bor, konditsionerlari bor. Yurgani qancha aka buni? 272 ming. 272 ming. Pultlari bor, lyuklari bor akalar. Balon holatlari yangi ekan. Xo'p, 3D ko'rigi bor. Tez monitorlari bor akalar. Xo'p, yaxshi. Hamma yo'q. Yurish turish hamma yo'g'i yaxshi. Ha, tening holati ham. Yangi holati zo'r. Zapasli Opera balonlari stop bor. Amerikanga fara. Aka print qilingan, diskalari qo'yilgan. Tirikchilik ha sizlarga aka? Aka, bizni kanalning nomi yanada arzon degan kanal. Barakaga yaqin narx aytsa, xudo xolasa. Narx pul sanasi oldidan o'tib beraveramiz. Narx pul sanasanglar 6 dan o'tib berilaverar ekan akalar. O'zi 6200 qo'ydingizmi narx? Ha. 1-2 so'm kami bor deyapti. 1-2 so'm kami bor deb turib, yaqinroq qo'yilyapti ekan akalar. Nasiyaga ham kelishaveramiz. Nechi pul pul? 3000 pulinglar bo'lsa, variantga ham bo'lsa? kelishaveradi. Vodiyda bo'lsanglar kelishaveradi. Holati zo'r, kam ko'zlari qilingan. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 483 33 83. 483 33 83. Shu raqamlarga aloqasiz ko'rasizlar aka.